O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'atining 2020-yilgi zakot miqdori bo'yicha qarori. Bismillahirrohmanirrohim. Ma'lumki, zakot islom arkonlaridan biri bo'lib, moli nisobga yetgan kishi bir yilda bir marta uni ado qilishi farz hisoblanadi. Odatda har yili fatvo hay'ati tomonidan nisob miqdori Ramazon oyida e'lon qilinar edi. Lekin bugungi kunda butun dunyo bo'ylab, jumladan yurtimizda ham koronavirus pandemiyasi tarqalishining oldini olish maqsadida karantin e'lon qilinishi sababli zaruratsiz uydan tashqariga chiqish mumkin bo'lmay qoldi. Bunday paytda aholining moddiy yordamga muhtoj bo'lgan qismini qo'llab-quvvatlashning zarurati har qachongidan ham oshishi tabiiy holat. Mana shunday vaziyatda moli nisobga yetgan boy badavlat kishilar mollarining zakotini haqdorlarga berishlari ham ayni savobli amallar sirasiga kiradi. Mazkurlarni inobatga olib, O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati zakot nisobini Sha'bon oyida chiqarishga qaror qildi. Zero Sha'bon oyi fazilatli oylardan biridir. Qolaversa, hozirgi sinovli davrda zakot berish muhtojlarga yanada manfaatli bo'lib, bu zakotning savobining bir necha barobar ko'payishiga sabab bo'ladi. O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati 1 gram tilloning bugungi kundagi o'rtacha narxi 250 ming so'm ekanini e'tiborga olib, milodiy 2020-yil hijriy 1441-yil uchun zakot nisobini 85 gram tillodan 21 million 250 ming so'm deb belgiladi. Mazkur qiymatning 40 dan biri, ya'ni 531 ming 250 so'mga teng bo'ladi. Shunga ko'ra zaruriy ehtiyojidan tashqari bir yil davomida 21 million 250 ming so'mdan ortiq mablag'iga ega bo'lgan kishi jami mablag'ining 40 dan birini zakot nisobida kambag'al va faqirlarga beradi. Alloh taolo boylarning himmatiga baraka, faqirlarga qanoat ato aylab, boshimizdagi bu illatni tez orada daf qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.